Aka, nima bo'ldi? Kayfiyatingiz yo'q. Bexosdan ko'rdim bugun sevgimni yuzini. Qarab qoldik soniya, xuddi birga bo'lgandek. Ming la'natlar bo'lsinki, u boshqani bo'lagi. Qo'sh tirnoqlar ichida erga tekkan ermagi. Bu gapim bilan nima demoqchiman? Qalblarda yotadi chuqur bir uyqu, muhabbat yashaydi, o'lmaydi mangu. Mayli jonim, ular bo'lsin senga mehribon. Mayli jonim, senga bo'lib qolay eng yomon. Roziman, menga bo'lgin ushalmas armon. Lek soxtalar qo'lida bo'lgin sen omon. O'zgaga xor bo'lganda yetmagan qadrim, hatto eslab kelmagin o'lsam gar qabrim. Bandaga muhabbat agar shu bo'lsa, kechir, Allohim, meni, yetmadi sabrim.